Voy, shu yetmay turuvdi ya. Aka, ming bor uzr, telefonga chalg'ib sizni ko'rmay qolman. Mana bu права, dokumentlarim, nomeringizni bersangiz, 1-2 soatdan keyin ko'rishib olamiz siz bilan. E, boy, bu yoq qiziq bo'ldi-yu, nima qilamiz buni? Aka, dokumentimni beraman, 1-2 soatdan keyin ko'rishib olamiz. Zaril, shoshilayotgandim. Yo'q, aka, ketavering, o'zim qilib olaman. E, qayerqa ketadi? Mana shu yerda hal qiladi. Men bunaqalarni ashulasini eshitganman, tushundingmi? Ne unaqa deysiz, aka? Onasi, hozir boronman. Bitta palakat bo'lib mashinani urib oldim. E, sen aralashmang. Aka, siz ketavering, men o'zim qilib olaman. E, ne bunaqasan? Puli yo'q bechora bo'lsa ham mayli. O'zingga shu pul kerak-ku, ne qo'yib yubording uni? Adasi, tezroq keling, oyijon og'irlashib qoldilar. Tinmay sizni so'rayaptilar, man doriga chiqib ketyapman. Kelib qoldim, onasi, kelib qoldim, bo'pti. Voy, shu yetmay turuvdi ya. Ko'zingga qaramaysanmi? Aka, ming bor uzr, shoshyotgandim, onam kasal deydilar. Mana dokumentimni oling, nima muammo bo'lsa qilib beraman man. Manga qara, dokumentingni nima qilaman man? Hammani hal qilginda keyin katta xoliyonga keturmaysanmi? Hamma bitta shularni topib olgansanlar. Aka, mana mashina ham sizga, onam kasal, shoshyapman man. Manga qara, qayerga ketyapsan? Hal qilmaymisan mana buni. Uka, to'xtang. Aka, qoching. Alloh sabr bersin. Onamga berib qo'ydik. Diydor qiyomatga qoldi. Nimaga, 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 nimaga? O'rtoq, to'g'ri chiqibsan. Men sal xato o'ylab qo'yibman. Qanaqa vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar, ona har doim birinchi o'rinda, o'rtoq.